Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Doniyor, familiyam Abdug'aniyev. Men video montaj bo'yicha mutaxassisman. Sizlarni Digital Generation Camp 4-kuni bilan tabriklayman. Men ham hozirlarga havasim kelyapti, chunki bizga o'qigan paytlarda hech kim bunaqa o'rgatmagan bizga onlayn. Mentorlar bo'lmagan, o'rgatadigan odam bizga mustaqil o'rganganmiz bolalar bilan student bo'lib nimadirlar qilib. No, lekin sizlar uchun xursandman. Hozir mana prezentatsiyam qo'yib beraman sizga. Bugun biz maxsus effektlar video montaj sirlarini o'rganamiz. Men Big Creative Media kompaniyasida oldin bosh video montajchi bo'lib ishlaganman. Hozir MPMG, ya'ni Media Project and Management Group tashkilotida bosh mutaxassis, bosh video montajchi bo'lib ishlayman. Men asosan video montaj, maxsus effektlar, motion grafika, multfilm ham ko'rganmiz, animatsiya hammasini ham ko'rganmiz. O'sha 5 yillik tajribaga egaman. Hozirda 500 tadan ortiq videolarni montaj qilganman. Uning ichida reklama roliklari, animatsion roliklar, har xil roliklar mavjud. Hozir men sizlarga o'sha paytda, ya'ni student bo'lib yurgan paytlarim, montajga qiziqish uyg'otgan paytlarim, uyg'ongan paytlarim o'sha qilgan videolarimni qo'yib beraman, qiziqroq bo'lishi uchun. Meva sog'liq uchun foydali. Далеко за 12, время оторваться. Далеко за 12, главное не оторваться. Далеко за 12 часов, ты с нами здесь не надо слов. Уже давно ты без каблуков, руки и воздух. Azliyorum. Karan mı bakmaz? Torun çok iyi. Bu oldin qilgan videolarim edi. Qiziqish, shu montajga menga qiziqish bag'ishlagan, ilhomlangan, motivatsiya olgan videolarim. O'shalarni ko'rib, qanaqa montaj qilsa bo'ladi, qanaqa bunaqa o'zgartirish effektlar qilsa bo'ladi deb keyin o'rganib, shu 1 yil ichida shu Adobe After Effects, Adobe Premiere Pro programmasida shu montajlarni qilganman, o'rganib keyin o'zim xursand bo'lganman, shu men ham nimadirlar montajda qila olarkanman deb. Keyin uje reklamni roliklar qilishni boshladik, har xil animatsion roliklar, har xil. Hozir sizlarga yana ham tushunishingiz uchun qanaqa roliklar qilishimizni videoda qo'yib beraman. Qisqacha qilgan o'sha anaqamiz, show reelimiz, hamma videolarimizdan mix qilib shunaqa media kompaniyalarda show reel degan narsa bor. Videolarning hammasini bitta qilib klientga, mijozga chiroyli qilib ko'rsatish uchun. Mana ichida ko'rgan bo'lsanglar, har xil roliklar bor. Syomochni roliklar, drondan olingan kadrlar ham bor, maxsus effektlar, multfilmlar ham bor, animatsiyalar ham bor, ikkita animatsiya. Xullas, shu universal hammasini qilib ko'rganman, shu har xil turlarini montaji. Lekin sizlar shu bitta yo'nalishida professional bo'lsanglar, shunda ana nima deydi, ko'proq pul topasizlar, ko'proq anaqa
o'zingizni kreativni unikalni odam bo'lasizlar. Ya'ni bittasi bo'yicha professional bo'lsangiz, shunda hamma sizlarga o'sha soha bo'yicha murojaat qiladi. Hozir mana shundan keyin bitta soha bo'yicha shu professional bo'lishga harakat qilaman, shu kreativni roliklar ishlash bo'yicha, kreativni videolar ishlash bo'yicha. Xo'sh, sizlarga nimaga kerak o'zi video montaj hozirgi kunda nimaga kerak o'ylaysiz lozimmi? Men montaj qilishim kerak, nimaga men buni o'rganishim kerak? Menga uncha qiziq emas, ili ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin kelajakda. Hozir shu Instagram, Facebook, ijtimoiy tarmoqlar juda ham rivojlanib ketyapti. Hammada shu biznes profil, biznesmenlar davri keldi, tadbirkorlar davri keldi. Hozir bu davrda hamma rasmlarga, posterlarga, video montajlarga ehtiyoji juda ham katta. Masalan, hozir Instagramga kirsangiz, TikTok, Instagram, keyin like, nimadir degan predlojenlarda polni videolar, vaynerlar faqat video ko'rishadi odamlar. Hozir o'sha odamlar 1 minutlik, 30 sekundlik, mana shunaqa kam video ko'rishga o'rganishgan. Katta 1.5 soatlik kinolarga hozir ko'pchilikning vaqti yo'q. Shu 1 minutda qiziq narsa bo'lsa, o'shani ko'rishadi. Ya'ni agar sizlar biznes kompaniya bo'lsa, o'sha mijozlarga bemalol o'sha 1 minutlik video qilib sotishi mumkin. Ya'ni 1 minutlik qiziq video qilib, reklamali roliklar, hype'lar bo'ladi, har xil temadagi roliklar qilib, o'sha mahsulotini bozorga yaxshi reklama qilib sotishi mumkin. Sizlar bundan natijasida pul olasizlar, sizlarga ham foyda, unga klientga 10 barobar foyda. Shunaqa qilib, qanchalik kreativni, qanchalik o'zingizlarning ideyalar bilan video qilsangiz, sizlarga shuncha foyda bo'ladi. Keyin hozir video montajda eng asosiysi bu shu kreativlik, boshqacha yondashish. Hozir oddiy roliklar, zerikarli video roliklar juda ham ko'payib ketgan. Shuning uchun har bitta odam fikridan hozir har xil miyasidan har xil fikr chiqadi. Masalan, sizlarning miyalardan chiqqan fikr sizlarning ideyalar menga kelmasligi mumkin. Mani ideyam sizlarga kelmasligi mumkin. Shuning uchun hamma o'zini mashhur ideyalari ham har xil bo'lgani uchun unikalni hisoblanadi. Kreativni video qilish uchun, kreativni video qilish uchun sizlar ko'proq internetda shunaqa kreativni roliklar ko'rishingiz kerak. Masalan, Instagramda har xil odamlar bor, mana shunaqa har xil sizlarga yoqadigan, sizlarning stiliga yoqadigan video qiladigan. O'shalarni topib, podpisatsiya bosib, YouTube'da ham tomosha qilinglar, YouTube kanalida ham. Har xil video roliklar hozir chiqib ketgan. Oldin o'sha 5 yil, 6 yil oldin unaqa zo'r video roliklar chiqmagan edi. Oddiy shu After Effects o'rganish bo'yicha, Premiere o'rganish bo'yicha roliklar chiqdi. Hozir o'sha har xil effektlar, har xil kreativni, boshqacha sizlar miyaga kelmagan effektlarni ham video roliklar chiqib ketgan i u video roliklar unaqa qiyin emas hozir. Katta effekt talab qilmaydi, oson shu qilsanglar bo'ladi. Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects programmasi orqali, dasturi orqali. Endi sizlar hozir video montajni o'rganishni boshlasanglar, avvalo o'zingizni mustaqil o'zingizning ustingizda ishlaysizlar, o'rganasizlar shu video roliklar ko'rib. Hozir o'zbekchada ham bor, ruschada ham, inglizchada juda ham ko'p video roliklar YouTube'da. O'rganasizlar. Keyin sizlar tez rivojlanish xohlasangiz, tez rivojlanish xohlasangiz, ma'lum bir komanda, ya'ni jamoani ichiga kirishingiz kerak. U komandada hamma anaqa ishlaydiganlar, sizlardan zo'r odamlar bo'lishi kerakki, sizga raqobat bo'ladi. Oldingizdagi odamlar ishlayotganini, rivojlanayotganini ko'rasizlar-da, keyin sizlar ham progress qilasizlar. Agar bitta o'zingizlar uyda o'rganib o'tiraman yo bitta o'zim qilaman hammasini, o'zim o'rganaman-da, keyin hammadan zo'r bo'lib ketaman desanglar, menimcha o'xshamaydi, chunki ko'pchilikni ko'rdim, ko'pchilikni o'pitida uncha o'xshamagan. Freelancerlik deyish mumkin, uyda o'zini o'rganish, freelancerlikni qachon qilish kerak, shubi sizlar uje professionalni, ya'ni ma'lum bir darajada professional uruvinga yetganingizdan keyin freelancerlik qilsanglar bo'ladi. Ungacha shu iloji boricha shu komanda topinglar, bu komandada sizlarga raqobat bo'lsin, i sizlarni poddershka qilsin, sizlarni xato kamchiliginglarni aytib tursin, i sizlardan kuchli odamlar bo'lsin. Keyin sizlar u komandada masalan 1 yilcha ili 6 oycha, 8 oycha ishlaganingizdan keyin agar hammasidan zo'r bo'lib ketsangiz, keyin yana undan ham zo'rroq komandaga o'tishingiz kerak, chunki hammasidan zo'r bo'lib turib sizlardan qolganlar past bo'lsa, undan ham progress bo'lmaydi, to'xtab qolasizlar. Bo'ladi, kam bo'ladi. Shuning uchun har doim progressga harakat qilinglar. U video montaj masalan u oson. Chunki qilgan anaqa videolarning mahsulini где-то 2-3 soatda yoki 6 soat, 7 soatda уже ko'rishingiz mumkin. Dasturchilar qilgan dasturini ko'rish uchun shu kamida 2-3 yil o'zini ustida ishlash kerak, shunda zo'r dastur yarata oladi. Video montajda shu 1 oy yoki 1-2 kunda ham zo'r video yaratishingiz mumkin. Bu o'zingizning qiziqishingizga, qanchalik shu narsani xohlashingizga bog'liq.
kreativni roliklarni. Qanaqa bu video montaj tez o'rgansa bo'ladi? Tez o'rganish uchun hozir bizda Windowsda Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects bu juda ham mashhur. Chunki Adobe Premiere Pro da videolarni kesib, ulab, tezligini oshirish, har xil ovozlarni qo'shish, muzika qo'yish bu juda ham qulay. Adobe After Effects dasturida videolarga animatsiya qo'yish, har xil grafikalar berish, special effectlar berish, bu programmada uje ichida har xil, ya'ni o'rnatiladigan programmalar ko'pki, sizlar xohlagan narsalarni qilsangiz bo'ladi Adobe After Effects da. Shuning uchun ikkalasini o'rganinglar. Birinchi bo'lib Adobe Premiere Pro, keyin Adobe After Effects. Bir kunda ishlasangiz 9 soatdan ko'p ishlamanglar. Chunki 9 soatdan ko'p ishlasangiz, ertasi kuni uje ishingizning produktivnosti, ya'ni unumdorligiga ta'sir qiladi. O'zimni sinab ko'rganman, maksimum 9 soat yoki 8 soat yetadi. Bitta o'tirgan 4 soat, keyin yarim soat, 1 soat dam olib, yana 4 soat ishlasangiz, shunda effektivni bo'ladi. O'sha eng effektivni yo'l hisoblanadi. Boshda o'tirganingizda miyangizga hech narsa kelmasligi mumkin, qabul qilmasligi mumkin. Lekin men sizlarga shuni so'z beramanki, masalan, ishlagingiz kelmayapti, lekin kompyuter oldida ush ishga qarab, yoki ishlab nimadirlar qilib yarim soat shu qiynalib o'tiringiz, yarim soatdan keyin ishlashingiz juda ham oson bo'lib ketadi. Chunki miyani o'zi fokusirovka bera oladi, polni mana shu narsaga o'zi miyani fokusini berib, ishlar unumdorligi oshib ketadi. Endi prezentatsiyalarim bo'yicha ketamiz. Hozirda video montajchilar qancha oylik oladi? Bu yerda ko'rsatilgan yilgi video montajchilar eng shu oddiysi, eng oddiysi mana 44.357 dollar olar ekan yiliga, eng oddiysi. Agar sizlar grafitskiy roliklar montaj qiladigan bo'lsangiz yoki o'zgacha kreativni roliklarni har xil 2D animatsiya, 3D animatsiya qiladigan bo'lsangiz, u oyiga 3000 dollar undan ham ko'p topishingiz mumkin. Chunki bu sohada hozir raqobat kam. Nimaga o'rganish kerak bu soha ham? Chunki rivojlanib ketyapti, raqobat kam. Hamma yoqda hozir Instagramda ham, Facebookda ham, YouTubeda ham faqat odamlar qisqa-qisqa rolik ko'rishga o'rganishgan. Va bu orqali biznesni rivojlantirish, reklamalar qilish juda ham unumdor, effektiv hisoblanadi. Video montaj turlari bor. Chiziqli montaj bor. Bu oddiy kadrlarni ulab, kesib, ulash. Animatsion rolik bor. Animatsion rolikka 2D animatsiya, 3D animatsiya, har xil animatsion roliklar kiradi. Masalan, multfilmlar, 3D multiklar. Motion grafika. Motion grafikada bu har xil tekstlar, elementlarni ishlatib, hozirda bu rivojlanib ketyapti. SMM shaklida ko'proq ishlatadi. Motion grafika orqali har xil animatsiyalar berishadi. I anaqani biznes produktasini sotishadi. Maxsus effektlar yaratish. Maxsus effektlar yaratish bu hozir o'sha qimmat sohalardan hisoblanadi. Har xil kinolarga maxsus effektlar, special effektlar yaratish bilan shug'ullanish kiradi bunga. Masalan, portlash, har xil effektlar, yashil fonni kesib tashab, zanjirli ulash, unga uje 3D programmalarda ham ishlash, har xil mashinalarni portlatib yuborish, Superman o'sha anaqa nima deydi, qasoskorlar Mstitelini ko'rgan bo'lsangiz, o'sha yerda har xil maxsus effektlardan polni foydalanishgan. Shunaqa effektlar kiradi. 3D animatsiya, 3D animatsiyaga sizlar hozir bizda rivojlangan shu interyer animatsiyasini qilish, interyerlar yasash, 3D personajlar yasash, 3D multiklar yasash bilan hammasi 3D animatsiyaga kiradi. Sizlar xohlagan qiziqqan yo'nalishingizni tanlab o'rganishingiz mumkin. Agar hammasiga qiziqsangiz, hammasini o'rganib ko'ringlar-da, keyin ichidan eng yaxshi ko'rgan, shu eng yaxshi qiziqqaningizni tanlab olib, keyin o'shani o'rganishingiz mumkin. Masalan, menga ko'proq maxsus effektlar yaratish kiradi, keyin kreativni roliklar. Kreativ roliklar yaratish kiradi. Yoqadi. Shu video montajda eng asosiysi bu kreativlik. Xo'sh, kreativlikni biz qanaqa qilib oshirsak bo'ladi? Kreativlikni biz qanaqa qilib oshirsak bo'ladi? Kreativlikni oshirish uchun biz ko'proq shunaqa o'zimizga yoqadigan roliklar ko'rishimiz kerak. Oldin biz hech qanaqa videolarni ko'rmay turib kreativlikni oshira olmaymiz. YouTube'da, Instagram'da har xil o'sha videolarni ko'rib, shu kreativni rolikni ham buni qanaqa qilgan ekan. Bir xillarini o'zi o'rganganingizdan keyin video montaj uje o'zingiz qanaqa qilganini bilishingiz mumkin. Shunda har xil ideyalar keladi. Demak, kamerani bunday aylantirib, shu After Effects'da sal maska tizib, bu yog'ini to'g'rilab olib, kadrni stop qilib, keyin kadr ulab, bu rolikni shunaqa qilib yaratgan deb ideya olasizlar. Demak, har xil rolikni ko'rsanglar, keyin shu har xil roliklardan mix qilib, kreativni, ya'ni ularga o'xshamagan yangi kreativ video rolik yaratishingiz mumkin.
Bu en unumdor, effektiv yo'li hozirgi kunda. Ikkinchisi bu kayfiyatingiz yaxshi bo'lgan paytda, miyangizda hech narsa o'ylamayotgan paytingizda har xil ideyalar kelishi mumkin. Shunaqa payt o'ylasangiz, kreativni hech kimga o'xshamagan har xil virusli roliklar shunda miyangizga g'oyalar keladi i sizlar va sizlar buni yaratishingiz mumkin. Maslahatim ko'proq video roliklar ko'ringlar, shunda sizlarga ko'proq ideyalar keladi. Komandani qayerdan topishimiz mumkin? Yaxshi savol, komandani qayerdan topishimiz mumkin? Komandani shu o'zingizlar turgan shaharda, viloyatda shunaqa o'zi surishtirsanglar, video montaj bo'yicha qanaqa tashkilotlar bor? Ya'ni shu to'ylan qiladiganmi, reklamli roliklarmi? Sizlarga iloji boricha, mayli boshiga shu to'ylarni montaj qiladigan komanda bo'lsa ham o'zingizlar birinchi mustaqil o'rganinglar-da. Kamida 2-3 hafta, kamida 2-3 hafta mustaqil o'rganinglar. Keyin shu komandalar qidirsanglar topiladi. Internetdan poisk beringlar, har xil komandalar, masalan, men shogirdligiga olaman, men sizga ishlab beraman yoki pul to'layman. Yoki sizlar o'zingizlarni pozitiv shu energiyalar bilan ularni aniq qilishingiz mumkin. Demak, sizlarni komandaga predlagat qiladigan 3 ta narsalar. Birinchisi, meni shogirdligiga olinglar, keyin men sizlarga ishlab, sizlarning ishingizda yordamlashaman. Va sizlarning ishlarini ma'lum bir qismda qilib beraman, sizlar ham shunda kamroq ish qilasizlar, men ko'proq ish qildirasizlar, men pul olmayman deb sizlar o'rganasizlar. Raqobat qilib ko'rib, bundan o'rganishingiz mumkin. Ikkinchisi, agar unga rozi bo'lishmasa, pul berishingiz mumkin. Rozi qilasizlar, ya'ni kelishasizlar, pul berib o'rganishingiz mumkin. Chunki pul berib o'rganish endi hamma joyda o'tsa kerak, pul berib o'rganish. Uchinchisi, borib agar tanish bo'lsa, agar tanish bo'lmasa ham borib muomala qilib, agar sizlar shu pozitivli odam bo'lsangiz, endi ko'proq pozitivli energiya, ya'ni quvnoq odamlar bo'lsa, o'zi ko'pchilik shunaqa pozitivli odamlar bilan birga bo'lishni xohlaydi, sizlarni olib qolishadi, o'rgatishadi. Chunki ularga sizlar bilan birga bo'lish qiziq. Komandani shu qidirib topasizlar internetdan yoki tanishlardan surishtirib. Shunaqa topiladi. Tanishlar yoki internet. Ha, videoni HD, Full HD, hozirgi kunda 4K, 6K, 8K razrishenияda syomka qilinadi. Kamida HD, ya'ni 1280 ga 720 piksel. Full HD hozirgi telefonlar ham hammasi Full HD da syomka qiladi. Yoki de kamera sotib olsangiz, Full HD rejimiga qo'yasizlar. Kamida 24 ta, 25 ta kadrda syomka qilinglar i agar sizlar 60 ta kadrda syomka qilsangiz, uni sekinlashtirib, slow motion effektlarini berishingiz mumkin. Full HD bu 1920 ga 1080 piksel, ya'ni uzunasiga 1920 ta piksel bor, vertikalinisiga 1080 ta piksel bor. Ya'ni shunda shunaqa piksellardan mayda piksellar ko'p bo'lgani sababli videoni sifati tiniq, yorqin, sifatli ko'rinadi. Hozirda 4K video ham syomka qilishyapti. Sizlar agar 4K video syomka qilsangiz, u Full HD dan 2 barobar sifati katta. 2 barobar sifati katta bo'lgani sababli u tiniq ko'rinadi. YouTube ga ham hozir 4K, 8K video yuklashingiz mumkin. Lekin odamlar hozir ko'pchiligi baribir Full HD ko'radi yoki HD ko'radi YouTube'da. Shuning uchun eng optimallisi shu Full HD hozirda. Sizlar video syomkani boshlashingiz uchun oddiy telefondan boshlashingiz ham bo'ladi. Oddiy telefonda telefonga shu 30 ming, shu 25 ming ga mikrofoni bor. Mikrofon taqib gapirsangiz bo'ladi, qo'yib. Bitta oddiy shtativ sotib olsangiz, malikada ko'rdim, 25 mingdan boshlanadi. 60 ming ham bor, 50 ming ham bor. Shu 80 minggacha bitta shtativ olib, hammasini syomka qilishingiz mumkin. Chunki agar sizga shtativ kerak bo'ladi, intervyuda, bloglarga gapirmoqchi bo'lsangiz har xil. Shtativdan keyin yana har xil maskalar tizib, Adobe After Effects'da shu klonlashtirib, o'zingizdan ko'paytirib, har xil effektlarni bersangiz bo'ladi. Telefonni boshlasangiz bo'ladi. Chunki hozir yorug'da telefonda syomka qilsangiz, telefonda sifatli kameradagi pastli syomka qilyapti. Kamerada ko'proq fokus olsangiz bo'ladi, obyektivni burab, yaqinlashtirib, har xil. Shuning uchun eng asosiysi bu boshlash. Insonni xiralashtirib yo'qotishni o'rgating va Adobe Premiere'da yashil fonda ishlashni o'rgating. Buni o'rgatamiz. Adobe Premiere'da yashil fonni xiralashtirib yo'qotishni ham o'rgataman. Adobe Premiere. Adobe Premiere'dan yashil fonni olib tashlasa bo'ladi, lekin siz professionalni olib tashlamoqchi bo'lsangiz, Adobe After Effects'da shuni olib tashlasangiz, Adobe After Effects'da olib tashlasangiz, professionalni chiqadi, sochlarini ham, o'zini ham umuman defektsiz, realniga o'xshab chiqadi. Premiere Pro'da ham olsa bo'ladi, uni ish sal ko'proq, Premiere Pro'da sal qotadi.
Men de After Effects'ni ko'rsataman. Premiere Pro ham, Pro'ni ham YouTube'dan kirib o'rganib olishingiz mumkin. Qaysi dasturlar orqali video montaj qilinadi? Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects va Wonder Video degan. Premiere Pro, Adobe After Effects kompyuterda ishlanadigan dasturlar. Wonder Video bu telefonda montaj qilinadi. Telefonga ustunovka qilsangiz, har xil slaydshoular, tekstlar, har xil animatsiyalar qilib montaj qilishingiz mumkin. Yaxshi video montaj uchun nima kerak? Yaxshi g'oya, ssenariy kerak. Yaxshi g'oya ssenariyni o'ylab topib, keyin uni sifatli tasvirga olish kerak. Sifatli tasvirga olishda har xil svetlarni har xil joydan qo'yib, har xil rakurslar qo'yib, kadrlarni, masalan, har xil kadr terayotgan bo'lsangiz, yaqin kadr, uzoq kadr, shunaqa qilib aralashtirib, telefonda ham yurib, kamerani qimillatib olishingiz kerak. Yaxshi musiqa, video tagiga yaxshi musiqa qo'ysangiz, odamlarga yoqadigan musiqa qo'ysangiz, o'sha videoni sifatini yana ham ko'tarib yuboradi. Endi men sizlarga hozir yana bitta rolik qo'yib beraman, kreativni rolik, keyin dastur orqali ishlashni boshlaymiz. Jamoamiz bilan shu 2 kun ssenariysini qilib, keyin 30-kun yoshlar kuniga syomka qilganmiz, tasvirga olganmiz. O'zimizga yoqqan, chunki qilgan ideyamiz hammasi shu perexodlari jamoamiz bilan o'ylab, shunaqa kreativni rolik qilishga harakat qildik. Bizga kam vaqt beriladi, shuning uchun tez-tez o'ylab, tez-tez montaj qilib videodan qilishimiz kerak. Obshiy bunga 2 kun ssenariysini o'ylangan bo'lsa, montajiga 2 kun ketgan, chunki vaqt kam bo'lgan. 3 kun bo'lganda yana ham zo'r qilsa bo'lardi. 2 kun o'tirib qilganmiz. 8 soat, 9 soatdan ishlab. Yana bitta rolik bor. Bayroq haqida qilingan. Uni ham qo'yib beray, olib kelgan ekanman, sizlarga qo'yib beraman deb. Ko'proq rolik qotgani shu bayroqni ko'k, oq, qizil, yashil ranglarga e'tibor berib, o'sha ranglar bo'yicha har xil o'sha videolarni qo'yib, shu bo'yicha ideya qilganmiz. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, birinchi bo'lib men Adobe Premiere Pro dasturida videolarni o'zim kerak bo'lgan joylarini kesib terib olaman. Undan keyin tagiga musiqasini ham qo'yib olaman. Undan keyin effekt beradigan joylarimga Adobe After Effects ga Premiere orqali link qilib o'tkazsa bo'ladi. Perexodlarini, tekstlarga har xil o'sha glitch qotayotgan effektlarini, yurib ketgan lentalarni Adobe After Effects programmasida berganman. Endi Adobe Premiere Pro da hozir biz ishlashni boshlaymiz. Agar sizlar umuman ishlashni bilmasangizlar, Adobe Premiere Pro dasturida hozir kiramiz. Adobe Premiere Pro dasturida sizlar oynalarni o'zingizga mos qilib joylab olsangizlar bo'ladi. Men o'zimni moslaganim. Effektlarni bu yerga qo'yib o'tamiz. Menga shunaqa qilib ishlash qulay. Projects va buni bu burchaga.
videolar mana ikki xil ko'rinishda ko'rsanglar bo'ladi. Birinchisi videolarni o'zi ko'rinib turadi ustiga bossanglar qaysi videoligi. Agar sizlarga masalan bu noqulay bo'lsa, papkani chekirsanglar, masalan bu yerda yangi papka ochiladi, papkani ichida papka. Noqulay bo'lsa, men ko'pincha bunisidan foydalanaman. Ya'ni bunaqa list qilib ko'rsanglar bo'ladi mana. Shunda papkanchilik hamma videolarni vertikalni ko'rishingiz mumkin. Shu rejimga o'tkazamiz. Men videolarimni hozir Premiere Pro ga import qilamiz. Premiere Pro ga videolarni tashlash uchun bilsangiz kerak, ikkitasini belgilaysizlar va bu yoqqa tashlaymiz. Bu yoqqa tashlagandan keyin biz yangi kompozitsiya ochamiz. Buniki 25 ta kadr Full HD ekan. Biz ham 25 ta Full HD ochamiz. 25 ta kadr mana Full HD. Canon'ni tanlasangiz bo'ladi xohlasangiz. Buni prinsipi uncha ahamiyati yo'q. Mana mana bitta DSLR kamerani tanlasangiz bo'ladi 25 talik. Canon 25 talik. Canon'ni tanlaymiz. Roliklarimizdan tashlaymiz. Ular savol berganlaridek qaysi klaviaturaga qo'yilgan. Mana yashil fonda olingan video. Bunisi ham yashil fonda olingan video. Ikki xil. Bu timeline hisoblanadi. Bunda biz probelni bosib videoni ko'rib, o'qishingiz mumkin. Ma'lum shartlar. Ovoz ham yozilishi ko'rishingiz mumkin. Videoni agar sizlar kesmoqchi bo'lsanglar, kesishni o'rgatdim. Da, Otabek o'rgatgan ekan. Mamini olamiz, lezviyani kesib ikkita joyini keyin delete tugmasini bosib kesishimiz mumkin. Delete bunga qaysiga qo'yilgan? E ga qo'yilgan. Delete ni bosib videodan kesishimiz mumkin. Endi biz hozir sizlar bilan yashil fonni olishni o'rganamiz. Yashil fonni olish uchun biz videoni xiralashtirib birinchi bo'lib o'rgatdik Premiere Pro da. Videoni xiralashtirib yo'qotishi. Buni mana bu yerda perexod ham bor, video transitions da blur degan. Blur degan perexod bor. Fast blur degan perexodni tashlaymiz. Effekti. Buni biz buni effektni oshirsak, darajasini xiralashadi. Bunga animatsiya berishimiz kerak video xiralashishi uchun. Animatsiya berish uchun mana bu soatga bitta bosamiz. Bu vaqtda 20 sekundda 0 tursin-da, videoni bu joyiga kelganda xiralashsin. Mana. Shunda biz ko'rsak, video sekin-sekin xiralashib ketadi. Maqsadki bu biz bilan birga. Shunaqa qilib xiralashtirsa bo'ladi video. Biz bilan birga. Maqsadki bu biz bilan birga. Keyin blur degan perexod ham bor edi bu yerda. Shunaqami? Anchadan beri ishlatmayman deb perexodlar. Video transitionsda mana sizlar kirib, har xil perexodlar bor. Buni ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Masalan, mana bu cross degan perexodni qo'ysak, bir-biriga. Bu effektni olib tashlab turamiz. Bir-biriga bunaqa bo'lib o'tadi. Bu ham hozir kinolarda ko'pincha effektning hisoblanadi. Ikkinchi perexodimiz deep to black. Ko'p ishlatiladigan perexodlar. Bu qorong'u bo'lib o'tadi. Mishkani ustiga 2 marta bosib turib, masalan, buni 70, 80 qilsanglar, ko'p sekin o'chiboradi. Video tugashiga shunaqa qilib tugatsanglar bo'ladi, oxiriga qo'ysanglar. Yaxshi perexod bu. Deep to white degani bor, xuddi shuni oq bo'lib o'tadi. Keyin mana bu yerda additive dissolve degani bor. Spishka bilan. Spishka bilan. Buni tezligini masalan 4, 5, 6 qilsak, 5 qilsak, tez. Kamera fotoapparat rasmga olgan effekt ta'sirida. Tez qilib. Keyin bu yerda yana har xil perexodlar ustunovka qilsanglar bo'ladi. Mana bu yerda film impact ustunovka qilingan ekan. Mana mana bu blur degan effekt bor ekan. Mana buni tezligini 10 qilamiz. Xira bo'lib bir-biriga o'tadi. Effektiv bo'lib. Yana glow degani bor ekan. Har xil perexodlarni sinab ko'rsanglar bo'ladi. Premiere Pro da ham ajoyib zo'r rolikni qilsa bo'ladi. Shu perexodlarni
bir-biriga ular mix qilib flashlik. Nima maqsadki? Ayas, Toyful. Bu 3 degani bor. Oliy maqsadki? Ayas, Toyful. Bunaqa perevodlar. Oliy maqsadki? Ayas, Toyful. Maqsadki? Ayas, Toyful. Endi biz hozir yashil fonni olishni o'rganamiz. Buning uchun biz shu roligimizdan yashil fonni olmoqchimiz. Bizda mana 2 ta video roligimiz bor. Shu roligimizda mishkani ustiga mishkani ikkinchisini bosamiz. Alt bilan kopya qilsangiz bo'ladi. O'zingizlar uchun original versiyasini mishkani ikkinchisini bosib render replace. Bunda hozir Adobe After Effects bilan Premiere versiyasi har xilligi uchun ulanmagan ekan. Adobe After Effects bor, bor ekan. Adobe After Effects dasturiga tashlaymiz bu videoni va yashil fonni olamiz. Adobe After Effects ham xuddi Adobe Premiere Pro ga o'xshaydi. Bu yerda project oynasi, bu yerda mana xuddi shunaqa kompozitsiya oynasi. Faqat bu yerda videolar ketma-ketmas unaqa ustma-ust bo'ladi-da. Farq shunda. Ustma-ust oyna, bu yerda mana bu yerda effekt bor. Xuddi shu effekt, project, timeline oyna. Endi bize yashil fonni yo'qotishimiz uchun birinchi o'rinda bizga kerakli bo'lgan joyi kesib olamiz. Ya'ni mana bu chiroqlar bizga kerak emas. Mana bu chiroq ko'rinib qolgan. Uning uchun biz odamni mana qo'li masalan maksimal chiqqan joyini ko'rib oldik. Mana bu yerda maska, pen tool bor, pen tool. Pen tool belgilaymiz, videoni belgilab turib pen tool ni olamiz va mishkani birinchisini bosib, sekin kesib chiqamiz. Bizda shunda hozir videoyimiz shu ko'rinishda bo'lib qoldi. Chet qismlarini olib tashladik, burchak qismlarini olib tashladik. Endi biz yashil fonni olib tashlash uchun K light degan effektdan foydalanamiz. K light. Mana K light 1-2. Bu effektni olib, mishkani bosib turib, videoni ustiga tashlaymiz. Yoki deb bu yoqqa. Farqi yo'q. Xolasinglar bu yoqqa, xolasinglar bu yoqqa. Videoni ustiga tashlaymiz. K-Light degan effektda mana mana bu pipetkani tanlaymiz-da, yashil fonni tanlaymiz. Yashil fon olindi, lekin mana bu yerda qora har xil anaqalar bor. Bularni yo'qotish uchun biz Screen Matte bo'limiga o'tamiz. Final result turibdi, Screen Matte ga o'tamiz. Mana buni Premiere'dan 100% qilamiz, birinchisini. 100%. Bunda bize yashil fon maksimalni yaxshi olinishi uchun odamimiz oppoq bo'lish kerak. Mana bunaqa qora joylari umuman yo'q bo'lish kerak odamda. Qora dog'lari, orqa fon qop-qora bo'lish kerak. Mana bunaqa oq joylari bo'lmasligi kerak. Shunda biz maksimalni olgan hisoblanamiz yashil fonni. Bunga erishish uchun biz screen matte qildik. Final result turdi, screen matte qildik. Ya'ni screen matte bo'limini ochamiz. Clip black'ga oshiramiz. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar qorayibdi, sekin-sekin mana qorayibdi. Oshirdik. Mana orqa fon absolyutni qora bo'ldi. Shundaylicha qoldiramiz. Endi clip white ga o'tamiz. Odamga ahamiyat berib turinglar, oqara. Mana odam maksimalni oq bo'ldi. Boshlanish holati bu bo'lsa, maksimalni oq bo'ldi. Oq bo'lgan joyida to'xtatamiz. Mana GDT 78-24. Keyin biz endi rezultatni, natijani ko'rish uchun final resultga o'tamiz. Final resultda mana fon hammasi tekis bexato olindi. Biz mana bu yerda soft color'larni har doim hard color qilib o'ringlar, shunda video yaxshiroq ko'rinadi. Personajimizning chetini hozir juda yaxshi kesilgan. Yana sal kesish uchun mana buni sal kamaytiramiz. Screen shrink Glow'u, softness'u sal oshiramiz. Bu uncha shart emas, bu qo'shimcha, yana ustida ishlamoqchi bo'lsangiz. Mana yashil fonimiz olindi, yashil fonimizni kesdik. Endi biz buni orqasiga istalgan fonni qo'yishimiz mumkin. Masalan, birinchi dastur orqali qo'ymoqchi bo'lsangiz, layer new solid. Layer new solid. Bosasizlar, masalan, rangini tanlaysizlar. Qizil fonmi, ko'kmi? Masalan, ko'k fonni tanladik, OK bosamiz. Videoning tagiga olib o'tamiz fonni.
Mana orqasiga ko'k fon qo'yildi. Yashil fon olib tashadik, ko'k fon. Yana ham dizaynerskiy stilli fon qo'ymoqchi bo'lsangiz, ramp. Gradient ramp degan effekt bor. Slow'ga tashlaymiz. Buni radial qilamiz. İki xil rangda gradient berishingiz mumkin orqaga. Hozir kliplarda, zamonaviy anaqalarda, video roliklarda shu yo'l ishlatiladi. Buni rangini ko'kka to'qina qilamiz. Buni rangini ochroq ko'k qilamiz. Şunda mannaqa chiroyli fon sazasi qilsangiz bo'ladi, shu gradient ramp orqali. Endi biz boshqa fon qo'ymoqchi bo'lsak, internetdan xohlagancha backgrounds deb poisk bersak, backgrounds deb poisk bersak yoki fon deb poisk bersak, har xil fonlar nima deydi, skachat qilishimiz mumkin. Men bitta skachat qilgan fonim bor. Hozir shuni orqasiga qo'yamiz. Masalan, sizlar intervyu yoki nimadir haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, yashil fonda material sotib olsangiz bo'ladi, bozorda arzon turadi. Orqangizga o'shani material qo'yib, bemalol men uyimda ham shunaqa qilib oldin ishlardim. Yashil fonda gapirib, xohlagan foningizni qo'yishingiz mumkin. Mana. Orqaga fon qo'ydik. Sizlardan ham birda o'qishingiz mumkin. Har xil narsa qo'ysangiz, kino treylerni qo'ysangiz ham bo'ladi, multfilmni ham qo'ysangiz bo'ladi, orqa fonda. Fon qo'yildi orqa fonga. Endi savolga javob beramiz. Bu odamni yo'qotamiz, lekin orqa fon qovuradi. Bu odamni yo'qotish uchun har xil yo'llar bor. Professional yo'llarda effektlar, video roliklar ko'rsangiz, ruscha yoki inglizcha Google Translate'ga tashlaysizlar, o'zbekcha qilib, ruscha inglizcha qilib qo'yib bersangiz, shu ana mistsiyli kinoga o'xshab parchalanib yo'qolib ketishi bor. Yoki de yonib ketishi bor, portlab ketishi bor, yoki teleport qilib Harry Potterga o'xshab yo'qolib ketishi bor. Uni har xil effektlarni qidirda 1 soat o'tirib yaratsangiz bo'ladi. Video rolik ko'rib 1 soat o'tirib bu effektlarni yaratsangiz bo'ladi. Men programmani sal interfeysini tushunmasangiz, Adobe After Effects yaratsangiz bo'ladi. Hozir biz eng oddiy usulni qilamiz, chunki unga hozir yana 1 soat vaqt siz zerikib ketasizlar uni yaratib o'tirsangiz. Xo'sh, bizda bor bu fonni olib tashlaymiz. Bizda bor mana fon va video. Tepadagi videoni mana ko'zini o'chirib yoqsak, faqat odam o'zi qolgan. Yashil fonni olib tashlash ma'nosi odam o'zi qoladi. Orqa fonga shunda xohlagan narsamizni qo'ysak bo'ladi. Bu odamni biz xohlasak kesib qo'yamiz. Kesish uchun Alt bilan qovusni yopgan tugmacha bor. Enterni oldik. O'shani bosamiz yokida orqasidan olib kelib buni kesamiz. Birinchisi video tugatib qo'ysangiz yo'q bo'lib qoladi. Bu uncha effektni yo'q emas. Ikkinchisi plani yo'q bo'lishi uchun bu yerda transformga kiramiz, opacity bor. Shaffoflik, prozrachnost. Animatsiya qo'yamiz, 100 turibdi. Videoni oxiriga kelganda 0 ga tushiramiz. Shunda bu plan yo'q bo'ladi. Plan yo'q bo'ldi. Videogacha video bo'ldi. O'qishingiz mumkin. Ma'lumsha plan yo'q bo'ldi. Mana yana xohlasangiz sekinroq qilish uchun boshdan qilamiz. Yopamiz, ochamiz, transform ochamiz, opacity'ga mana bu animatsiya mana vaqt bo'yicha animatsiya degani, ключ vaqt bo'yicha animatsiya degani. Mashina o'rgan olsangiz, xohlagan effektga animatsiya berish, xohlagan narsaga animatsiya berishni o'rgan olasizlar. Bunda position, scale, rotationga animatsiyalar bersa bo'ladi. Ya'ni rotation bu aylantirish videoni. Aylantirish. Scale katta kichkina qilish. Position videoni pozitsiyasini o'zgartirish. Xohlasangiz chetga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi buni. Xohlasangiz bu burchakka qo'ysangiz bo'ladi. Opacity bu uni shaffofligi, ya'ni prozrachnost. Endi biz bunga animatsiya beramiz, chunki savol berganlar uchun. Hozir bu daqiqada mana yaqinlashtirsak plus bilan 12-chi kadrda 100 turibdi. 1 sekunddan keyin buni 0 ga tushiramiz. Shunda bu yo'qoladi. Ma'lumsha.
yoki da xiralashtirib yo'qotish kerak bo'lsa fast blur degan effektimiz bor. Fast blur degan effektimiz tashlaymiz. Bunda ham xuddi shu effect controls bo'limida blur radius ga xuddi shu vaqt ichida mana 0 bo'ladi. Bu yerda masalan 74 qilamiz. Shunda xiralashib yo'qoladi hozir. Mana xiralashib yo'qoladi. Ya'ni biz opacity va blurdan foydalandik. Blur bu xira degani, xiralashtirish degani. Mana bu opacityni ключ deyiladi. Ключlari, kalitlari, nuqtalari bu ana blur nuqtalari. Surib, xolasanglar, u yoqqa bu yoqqa o'ynashingiz mumkin. Shunda xira bo'lib qoldi. Hozir musiqa qo'yamiz. Adobe Premiere Pro dasturini ochamiz. To'q universitetlardan birida. Bunimizga musiqa qo'yish uchun biz papkamizga kiramiz. Mana music bor, bitta musiqa MP3, shu faylni import qilamiz Adobe Premiere Pro ga. Import qilamiz. Mana music shuni belgilaymiz-da. Mana bitta video darajasi bor, audio darajasi bor. Xohlagancha video darajasiga sajdat qilsangiz bo'ladi, xohlagancha audio darajasiga. Audio darajasiga videoni tashlaymiz. Mana pastroqqa tashlaymiz. To'q universitetlardan musiqa qo'yish shu orqali amalga oshadi. Agar sizlar videoni o'zini musiqani qoldirib, bu videoni gapirayotgan ovozini olib tashlamoqchi bo'lsangiz, Alt'ı basıp durup, Alt düğmesini basıp durup, şıkonça bilen belgeliysele ve Delete düğmesini basıyla şimdi bunu avazı yok alır. Avazı yok aldık orduyla. Fakat musikanı uzun kaldı. Şimdi bize musika getirişi, organiş için bize musikanı herkıl taktikleri buladı, ritim özgârışları buladı. O şu ritim özgârışlarını belgilab chiqamiz. Masalan, birinchisi bu yerda marker bilan belgilash bor. Klaviaturada M tugmasini bosasizlar, marker qo'yadi. Markerlarni belgilab chiqdik. Klaviaturada M tugmasini bossangiz, xohlagancha marker qo'yadi. Videoni belgilamaysizlar, faqat bo'sh joyga bosib M ni bossangiz, mana marker qo'yadi. Markerlarni qo'yishdan sabab, bizda videoni shu joydan shu joygacha birinchi boshqa kadr, bu joydan bu joygacha boshqa kadr, bu joydan bu joygacha boshqa kadr, shuna qilib kadrlarni aralashtirishimiz mumkin. Shunda videoga mos tushadi. Hozir biz video qo'yib, mana sinab ko'ramiz. Yani musiqa getirish uchun bize savol beruvdilar, videoni qanaq qilib eng zo'r joyini olsa bo'ladi. Ko'rib chiqasizlar. Videoni eng zo'r joylari ko'pincha harakatli joylari bo'ladi. Mana boshidan kesamiz. Aylanyapti, aylanyapti, kamera aylanyapti. Kamera harakat keldi, bo'ldi, to'xtadi, uzi videoni kesib tashlasak bo'ladi. S bilan kesamiz. Bu joyi ham mana yaxshi kadr hisoblanadi, mana chunki rakurs o'zgargan. Klaviatura keyin bu ko'rsatilgan. Yaxshi joylarni olib qoldik. Buni ham qo'yamiz. Endi bu videodan chiroyli joyini kesishni o'rganamiz. Birinchi ko'rib chiqamiz yaxshilab. 2-3 xil joyini olsak bo'ladi, mana boshidan
Ana emotsiya bo'lgan joylari ko'pincha odamlarga yoqadi. Masalan, kulyapti, odamlar har xil emotsiya bildiryapti. Bu odamlarga yaxshi taassurot qoldiradi. Kesamiz. Ana kulgan joyini olamiz. Buni ulab qo'yamiz. Yana ketidan. Endi buni yaxshi joyi. Kamerada fokus bo'lmagan, qimillagan joylarni olmaymiz edi. Plavni o'tgan joylarni olamiz. Masalan, mana bu joyni olsak bo'ladi. Effekt qilib qo'llaveramiz. Kamera yaqinlashdi. Otabek kamera yaqinlashdi. Bu o'sha chiroyli joyi desa bo'ladi qaysidir ma'noda. Ha, mana. Videoning yana chiroyli joyi. Kamera fokusi Otabekda, keyin fokus bunga o'zgargan. Shu joyni olsak bo'ladi. Keyin Otabekka o'tdi masalan. Hop. Kerakmas joydan kesib tashlaymiz. Bu kadrdan bizga ikkita joyi yoqdi, shuning uchun olib qoldik. Keyin bu yerda har xil konferensiyalar bor ekan. Bular endi hammasi statistik olingan, bularni montaj qilamiz. Endi musiqa bilan bir eshitib ko'ramiz buni. Anaqa ikkita kadrlar ketma-ket bir xil bo'lib qolmasligi uchun biz o'rnini almashtiramiz. Çünkü bu zerikarlı. İkide bir kıl kadrlarını koyuş. Gitme git. Ota beyin ikini bir hakkı obutamız. Bülen iki bir hakkı. Bülen iki yeni bir hakkı. Keyin yeni ota beyin iki. Qisqacha videoni hozir biz tayyorladik. Oxirida tugatish uchun masalan logotip yoki e'tiboringiz uchun rahmat degan tekstlar yozishingiz mumkin. Har xil logotiplar qo'yishingiz mumkin. Animatsion logotip tayyor bo'lsa qo'yib tugatishingiz mumkin. Videoni oxiriga tugatish uchun biz deep to black effektidan ham foydalanishimiz mumkin. Deep to black effektini yaqinlashtirib olamiz. Ushab turib oxirga tashlaymiz. Qorong'i bo'lib tugaydi. Ma'no jihatdan video tugadi. Buni 70 qilsak tezligi oshadi. Shuna qilib tugatsa bo'ladi. Yi tugashiga musiqani tugash joyini ham ulab olishingiz kerak. Bu joyda montajda eng asosiysi sizlar yaxshi musiqa tanlasangiz, любой videoni tortib ketadi. Ya'ni odam musiqasini eshitib ham kadrlarni ko'rib, yaxshi taassurot qoldiradi bunda bu video. Yana bize qo'shimcha, agar videomizga dinamika yana ham huzurroq qilish xolasa, mana bu shu videoni shu joydan kesamiz. Ctrl R tugmasi bilan yoki mishkan ikkinchisini bosamiz. Mana mishkan ikkinchisini bosamiz. Time speed duration. Speed durationga kirib, buni masalan biz tezlashtiramiz 500 ga. 500 ga tezlashtiramiz. 100 turuvdi 500 ga. Shunda bizga tezlashgan joygacha videoni olamiz. Hop. Orqaga qaytish kerak emas bizga. Tezlashdi. Keyin yana buni tezlashtiramiz. Buni ham tezligini 500 qilamiz. Shunda bizda более динамичный энергетичный переход hosil bo'ladi. Thank you.
tezligini yana ham oshirsanglar bo'ladi. Olasanglar 700 qilib. Videoni uje bu joydan ulashimiz kerak. Muzika o'zgarayotgani uchun. Videoning eng zo'r joyi mana kulgan joy. Shuncha ko'p emotsional joylarni qo'yinglar, shunda montajlik qiziq bo'ladi, odamlarga yoqadi. Musiqa oxiriga kelganda pasaytirish va ko'tarishni u qolgan joylariga tushunaman. Musiqa oxiriga kelganda pasayib ko'tarish uchun mana hozir sizga ko'rsataman. Buning uchun musiqani kesib olamiz. Kesolmasangiz ham bo'ladi, kesib olsangiz osonroq tushunasiz. Musiqani kesib oldik. Garajik klavishlik. Musiqani kesib oldik. Eng oson yo'li mana mana bu yerda audio degan bo'limini ochasiz, audio transitions degan anaqani papkani ochasiz. 3 xil perexod bor. Mana uchalasini qo'llab ko'ramiz. Birinchisini olamiz, oxiriga tashlaymiz. Mana, pastga. Buni tezligini oshirsangiz. Masalan, 2 sekund ichida pasayadi. Xolasangiz, 3 sekund ichida pasaydigan qilishingiz mumkin. Buni cho'zib, xolagan cho'zishingiz mumkin. İkinci effekt taşıyımız, u ham pashti shu bilan deyarli bir xil. Uchinchisi, endi maksimalni pasaytirmoqchi bo'lsangiz qo'llaysiz. Mana. Oxirda pasayib tugashi, mana shu effektlar bilan qo'llasanglar. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. 3 xildan foydalansanglar bo'ladi. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi. Bitta videoga 2 ta 3 ta musiqa qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. 2 ta 3 ta musiqa qo'ysa bo'ladi. Xo'sh. Primerda mana bitta, hozir bizda bitta yana o'sha musiqani olasiz, masalan, uni tepasiga joylaysiz. Mana qarang, bitta videogacha daje mana xohlagancha musiqa qo'ysangiz bo'ladi mana. Ketma-ket, mana bu yoqqa yana joylayverasiz, pastiga joylaysiz yana, pastiga joylaysiz. Xohlagancha musiqa. Ha? 30 tami? 30 tagacha ekan. 30 ta bemorosiga yetib olsa kerak. Xohlagancha musiqa qo'yishimiz mumkin. Har xil ovoz effektlarini ham qo'yishimiz mumkin. Yana musiqa skachat qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu saytga kirishingiz mumkin. sfx.com. Bu saytda mana har xil musiqalar paketi bor. Ichiga kirib, skachat qilib ishlatishingiz mumkin. Ichiga kirasizlar. Mana shuncha musiqa bor ichida. Shu yerdan skachat qilasizlar mana. Zo file degani bor, download mana mana shundan bitta server tanlab skachat qilasizlar. Keyin yana sizlar qo'shimcha bilishingiz kerak bo'lgan narsa Adobe After Effects programmasiga, dasturiga nima deydi? Tayyor effektlar skachat qilib olishingiz mumkin. Tayyor shu etos tekstlarning animatsiyasi, logotiplarning animatsiyasini skachat qilib olishingiz mumkin. Agar sizlarga kerak bo'lsa, mana bu saytga kirasizlar. Mana masalan, bu saytga kirdinglar, mana gfx.download.com. Bu saytga kirasizlar. Sizlar mana masalan logotipi, mana ham logotipga kiramiz, rasm yoqqan bo'lsa ko'rasizlar nima effekt hosil bo'lishini. Bu tayyor. Masalan, logotipni qo'ysak, bu shunaqa animatsiya beradi. Buning uchun siz mana serverlardan bittasini skachat qilasiz, ko'pincha mana ZipShare'dan skachat qilsangiz. Mana skachat qildi. Hozir shuni ochib ishlatib ko'ramiz. Buni skachat qilganingizdan keyin izvlech qilishingiz kerak, izvlech tekushu papka qilamiz. Ya'ni izvlech qilamiz.
4 xil proyekti var. Versiyasi 2015-2018 CC. Xohlaganingizlar o'tsanglar bo'ladi. Открыть с помощью Adobe After Effects. Bu proyekt sahnaga qilamiz. Mana xuddi shu narsamiz skachat qoldi. Effekti bor. Любой bitta logotip qo'ysak, xuddi shu effekt bilan logotipimiz paydo bo'ladi. Logotip. Hozir logotip topamiz. Logotip Telegram logotipini tashib oldik. Mana logo placeholder degan joyi bor. Shu yerga Telegram logotipini qo'ysak, masalan, Telegram logotipi azmirni ham ko'proq qilamiz. Xuddi boydek animatsiya bo'lib paydo bo'ladi. Mana ko'rganlaringizdek, mana sizlar oson shu preklans kachat qilib logotip animatsiyasini qilsangiz bo'ladi. O'tta har xil logotiplar bor. Masalan, prosta biz Telegram logotipini qo'yib ko'rdik. Sizlar o'zingizlarning firmalaringizni, o'zingizlarning kerak bo'lgan logotip qo'yasizlar. Mana shunaqa bu animatsiya chiqdi. Hozir sizlarga render qilishni ham ko'rsataman. Qanaq qilib buni video formatiga o'tkazish. Ctrl M tugmasini bosamiz. Render qilish uchun Ctrl M yoki da Mamatda composition add to render Q degan narsa bor. O'shani bosamiz. Render beradigan oynamiz paydo bo'ladi. Bundan biz mana bu settings'ga kirib quick time'ni belgilaymiz. Avida qilsangiz ham bo'ladi, quick time'da qilsangiz joyi kamroq bo'ladi. Avida joyi juda katta joyga egalaydi. Keyin biz videoni qayerga saqlant qilishni tanlaymiz. Bunga bosamiz ustiga. Masalan, diskka saqlant qilamiz. Ismini Telegram logotip i renderni bosamiz. Renderni bosganimizdan keyin Adobe After Effects programmasida effektlar og'ir bo'lgani uchun programma sal sekinroq render qiladi Premiere Pro'ga nisbatan. Mana bu zagruzka to'lgandan keyin D diskda o'sha video paydo bo'ladi. Mana hozir D diskni ko'rib, mana Telegram logotip degan video zagruzka bo'ldi. Ko'rishimiz mumkin. Bu zagruzka bo'lguncha bizga yana o'sha saytdan boshqa proyektlarni ham hozir sizlarga ko'rsataman. Nimalarni skachat qilsangiz bo'ladi yana. Nimalarni skachat qilsangiz bo'ladi. Har xil perexodlar bor. Mana bunaqa narsalar bor ekan. Bu yerda poisk versiyasi bo'ladi masalan. Slide show deb poisk qilamiz. Bizga slide show kerak bo'lsa, slide show. Har xil slide show'ni bizga taklif qilyapti. Mana biz mana bunisini tanlaymiz. Ey bunisini. Mana shularni ko'rib chiqamiz. Bu videoda sizlar mana odamlarni rasmini o'zgartirsangiz bo'ladi. Videoga rasm qo'yibdi. Buni rasmini qo'yib, o'rtog'ingizlar i logotip qo'yasizlar oxiriga. Shunaqa video qilsa bo'ladi. Keyingisi. Muzika, musiqa qo'ysanglar, musiqaga moslab o'zi mana bunday effektlar beradi. Hafta turlar bo'ladi. Ekolay. Buni sekiramiz. Tekstini o'zgartirsangiz bo'ladi bu videoda. Endi skachat qilish uchun mana zippy share'ga bosasizlar. Zippy share yoki mana. Mana shu ikkalasida ko'pincha ssilka bo'ladi. Shundan qilsangiz tezroq bo'ladi. Kim bunisi? Bu slide show rasmlarni o'zgartirsangiz, o'zi mana bunday effekt hosil qilib beradi. Perefotlar. Audio Jungle.
16'da rasm qo'ysangiz bo'ladi. 16'da rasm qo'ysangiz bu har xil effektlar bilan tekstni ham yozasiz. Bu prezentatsiyaviy roliklar uchun. Qonunlarga agar prezentatsiyaviy roliklar srochni kerak bo'lsa, vaqt ketkazib yaratib o'tirmaysizlar, shunda sketchat qilib o'zingizga mos kelganini rasmlarni o'zgartirib, tekstlarni o'zgartirib, prezentatsiyaviy rolik hosil qilasiz. Adobe After Effects programmasi orqali dastur orqali. Shuning uchun video roliklarni ko'rib, boshlang'ich bilimga ega bo'linglar, Adobe After Effects da iloji bo'lsa hammalar. Agar naqa roliklar qilish xohlasangiz. Shu bunda ham Zippy Share dan sketchat qilamiz. Yana bir marta ko'rsatsam, sketchat qilishni Zippy Share ga bosamiz. Download degan joy bor. Bosamiz. Yana bitta bosamiz. Reklama chiqadi. 3-chi marta bosganmiz, sketchat qiladi ko'pincha. Mana. Sketchat qildi. Ikkinchi yo'li mana mana bunga bosamiz. Bunda mana 9529 degan parola 9529 deramiz. I sketchat. Bo'l, sketchat qildi. Bu narsalarni ham bilib qo'ysanglar, sizlarga ancha foyda bo'ladi, chunki shoshilinch ishlarda, ya'ni zo'r rolik sazda chiqmoqchi bo'lsanglar, kerak bo'ladi slayd shoular, har xil narsalar kirib ko'rishingiz mumkin mana saytga gfx.download.com. gfx.download.com kirasizlar. Mana YouTube ga ham kommentariyaga yozib qo'yaman gfx.download.com. Bu videoyimiz render qilib bo'pti. Mana D diskda ko'ramiz videoni. Boyagi video. Telegram logotipini animatsiya qilgan videoyimiz. Ko'rdinglar shu? Mana. Xuddi shunaqa render qilib qilsangiz bo'ladi. Men umid qilaman shu qiziqishi bo'lgan odam kelajakda zo'r montajyor bo'lib ketadi. Ishonchim komil. Menga Telegramdan ham, Instagramdan ham agar tushunmagan joylar bo'lsa, sapshani yozsanglar bo'ladi. Bu joyga tushunmayman, qanaqa qilardi deb. Men iloji boricha javob berishga harakat qilaman. Agar srochni ishlarim bo'lmasa, o'sha payt keyin video roliklarni ko'proq ko'rib o'rganinglar. YouTube'ga kirsanglar, har xil Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects video darsliklar desanglar o'zbekchada chiqib keladi. O'zbekchada mana Telegram kanalda ko'rdim, o'zbekcha Telegram kanal ham ochilibdi. Keyin ko'proq ruschani bilsangiz, ruscha, keyin inglizcha videolarni ko'rishingizni tavsiya qilaman, chunki unda professionallik ham videoni yaxshi o'rgatadi. Bizda Mirshoh Tismatov bor. YouTube kanalini ochdi karantinda, u birga ishlaydi biz bilan. U o'shani Adobe Premiere Pro da o'zbekcha tilda YouTube kanalda o'rgansangiz bo'ladi. Juda yaxshi o'rgatgan, fonda svetlarni qo'yib, ko'rishga priyatni qilib o'rgatgan. O'zingizlar ustingizda ishlanglar. Nima deydi, kelajakda hammalar shu 1 yil, shu 1 yilda uje zo'r video qiladigan o'rganga chiqishingiz mumkin. 1 yilda o'zingizlar ustingizda ishlasangiz hammasi zo'r bo'ladi. Shu kreativni g'oya asosiysi, keyin Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects dasturini o'rganinglar. Hype videolar qilinglar, har xil animatsiya qiziqsangiz animatsiya bo'yicha ketinglar, multfilmga qiziqsangiz multfilm yaratinglar. Keyin har xil videolarni terish, klip olish xohlayman desanglar, klip olinglar. Mana 2 kishi bo'lsa qiziqroq bo'ladi-da. Konferensiya qil. Keyin doraki, 3D ga qiziqsangiz 3D bo'yicha o'rganinglar. O'sha bo'yicha o'pti bor, tajribaga ega insonlarni qidiringlar va ushlar bilan birga o'rganinglar. Tanish bilishlardan surishtiringlar, internetdan qaranglar, chiqib topinglar, chunki o'zingizlarni rivojlanishingizga befarq bo'lmanglar. Ko'proq video ko'ringlar. Sen qanchada o'rganding video montaj? Video montajni men mustaqil qilishni boshlaganimda, o'rganish jarayonini aytadigan bo'lsam, 6 oyda o'rganganman. Ya'ni qo'limdan mustaqil kelib qolgan. 6 oyda. 6 oyda.
Qachondan boshladingiz o'rganish? Nima turtki bo'ldi video montajni boshlash? Video montajni boshlashga men oldin operatorlik qilardim to'ylarda. Keyin YouTube'da yoki haligi Instagram tarmoqlarida videolar ko'rardim. O'shlar qanaqa qilar ekan, qanaqa qilar ekan deb, misol haligi Zech Kinglar videolari bor. Shularning videolarini ko'rib qiziqib, shu orqali qiziqib ketganman. Keyin faqat montajga o'tirganman. Adashmasam, shu Digital Generation Camp'i birinchi lagerda, ikkinchisi bo'lgansan, o'shanda montaj qilishni boshlagansan. Shunaqa. Hatto mustaqilda shunday boshlagan. Bir yil Digital Generation Camp'ga qatnashib, mana hozir o'sha professional montaj qiladigan darajaga yetishdi 6 oy ichida. Chunki shunaqa jamoa kuchli, to'g'ri komanda ichida sizlar ham yaxshi jamoa topinglar, shunaqa o'rganasizlar. Hozir ko'rdingku, bu yerda har xil saytlar ko'rsatdi, o'sha haqida fikring nima? Bu saytlar juda ham qulay saytlar, men o'zim foydalanaman bu saytlardan. Bizda o'sha albatta. Men ishlagan joyimda shunaqangida bir kunda kerak bo'lsa 2 ta 3 ta rolik tayyorlash kerak bo'lib qolardi. Uni After Effects yoki logotip va shunga o'xshash narsalarni bu yerda tezlashtirib qilib bera olmasdim. Shuning uchun bu saytlar menga ko'proq yordam berardi va ishimni ancha yengil qilardi. O'zim yasagandan ko'ra noldan boshlab. Shu taraflar menga ko'p yordam beradi vaqtdan yutish uchun. Qanaqa roliklar qilish hozir senga qiziq masalan? Menga ko'pincha hozir muzikalarni endi men qiladigan, men o'zim qiziqadigan videolar qanaqa? Misol Alan Walker'ni bilasiz deb o'ylayman, qolganlar ham biladi deb o'ylayman. Unda obichni videolar bo'ladi, ya'ni haqiqiy hayotda olib chiqib bergan, muzikaga moslab, gaplariga moslab haqiqiy hayotda, ko'chalarda ko'proq kinematik videolar olishni yoqtiraman. Ha, ko'proq kino, qisqa metrajli filmlar. Xuddi shuni. Da. Kelajakda xudo xolasi kasbim, ma'noli, ma'nosiz kinolar. Ma'noli, ma'noli. Ma'noli. Da, qisqa metrajli filmlar ham shunga qisqalar bo'ladi, 2-3 minutli, bemalol. Glavnisi ma'no bo'lsa, emotsiyali bo'lsa, soxta bo'lmasin. Yi shunda zo'r chiqadi. Keyin yana bitta narsa, ko'proq videoga rang berishni ham o'rganish kerak deb o'ylayman. Men o'zim hozir shu prinsipdaman. Rang berishni ham o'rgansanglar zo'r bo'ladi. Da. Xo'sh, shu bilan darsimiz tugadi. Hammaga yoqdi degan umiddaman. Shogird, ha? Soat 3'da biz Zoom'imiz bor ekan, o'rtoqlar, hech kim offlayn bo'lmasin, onlayn bo'lib tursin, gruppaga link tashlaymiz va kirsanglar zo'r bo'ladi. Yanada faolroq bo'linglar kechagidan ham ko'ra. Kelajakda hammalarga omad tilayman, video montajni o'rganinglar, zo'r mutaxassis bo'lib ketinglar. U O'zbekistonda eng nomer 1, o'zining sohasi bo'yicha ishini sevadigan va ko'p pul topadigan mutaxassis bo'lib ketinglar. Hammalarga omad tilayman. O'rganishdan to'xtamanglar. Rahmat. Chao.